alaykum hurmatli talabalar. Mana bugungi o'tadigan tabiatda azotning aylanishi deb nomlanadi. Hurmatli talabalar, e'tibor qilamiz, bu ham juda dolzarb vazifalardan, mavzulardan biri hisoblanadi. Xo'p, quyidagi reja asosida boramiz. Ammonifikatsiya jarayoni, nitrifikatsiya jarayoni, denitrifikatsiya jarayoni va azotofiksatsiya jarayoni hamda shu holatda xulosalaymiz. Demak, azot tirik organizmning tanasining muhim tarkibiy qismi hisoblanadi. E'tibor qiling, azot atomlari barcha oqsillar va DNKning asosi hisoblanadi. Atmosfera azotida molekulyar azot gaz holida uchraydi. Azot fiksatsiyasi jarayonida bakteriyalar molekulyar azotni ammiakkacha, ya'ni o'simliklar foydalanishi mumkin bo'lgan azotga aylantiradi. Hayvonlar o'simliklar bilan oziqlanganda ular azotning ishlatilishiga yaroqli birikmalarga ega bo'ladi. Azot tabiat va qishloq xo'jaligida keng tarqalgan, cheklangan ozuqa hisoblanadi. Keng tarqalgan, lekin cheklangan ozuqa hisoblanadi. Cheklangan ozuqa bu zaxirasi kam bo'lgan va o'sishni cheklaydigan ozuqa moddasi hisoblanadi. Azotli va fosforli o'g'itlar ko'l va daryolarga oqib tushganda suvlar paydo bo'lishi mumkin. Bu autorofikatsiya deb ataladi. Buni siz yaxshi bilasizlar. Ushbu taqdimotimizda atmosfera azotining tabiatda aylanishi kuzatiladi. Mana atmosfera havosida molekulyar azot fiksatsiya jarayoni ketadi. Buni azot fiksatsiya qiluvchi bakteriyalar amalga oshiradi. Nuklein kislotalar, oqsillar, turli xildagi birikmalar sintezlanadi. Ular ammonifikatsiya natijasida uchraydi hamda ion ammoniy holatiga o'tadi. Bular assimilyatsiya jarayonida, keyin nitrifikatsiya jarayonida nitritlargacha aylanadi. Nitritlar esa denitrifikatsiya jarayoni orqali yana azot atmosfera havosiga aylanib chiqadi. Tabiatda moddalarning doimiy va uzluksiz aylanib turishini Amilanskiy ta'kidlab o'tgan edilar va azot zaxirasi juda ko'p havo tarkibida 5 dan 4 qismni tashkil etishini aniqlab bergan edilar. E'tibor qilamiz, 1 gektar yer ustidagi havoda 80 ming tonna azot bo'ladi. Yer yuzida yashab turgan organizmlardagi azotning miqdori 20-25 milliard tonnani tashkil etadi. Demak, shundan ham ko'rinib turibdiki, azot tabiatda juda ko'p miqdorda uchraydi. Xo'p, azotning turli xilda uchrashi o'sha to'proq tarkibiga bog'liq. Masalan, qora to'proqli yerlarda 1 gektarda 18 tonnagacha azot uchraydigan bo'lsa, podzol, ya'ni haydalma to'proqlarda 1 gektarda 6 tonnagacha azot uchraydi. Mikroorganizmlar ayrimlari organik moddalarni parchalab mineral moddalar hosil qiladi. Mineral moddalarni o'simliklar o'zlashtiradi. Ikkinchi tomondan azot fiksatorlar havodagi azotni o'zlashtirib, undan organik moddalar sintezlaydi. Shunday qilib azot tabiatda aylanib yuradi. Azotning tabiatda aylanishi quyidagi bosqichlarni o'z ichiga oladi. Demak, ammonifikatsiya, nitrifikatsiya, denitrifikatsiya va azot fiksatsiya. Keling, hurmatli talabalar, bu o'sha jarayonlarning qaysi biri qay holatda o'tishi bilan tanib chiqamiz. Ammonifikatsiya jarayoni. O'simliklar va hayvonlar qoldig'ida juda ko'p miqdorda organik moddalar uchraydi. Ular mineral moddalarga aylanishi, o'simlikning azot bilan oziqlanishi uchun muhim ahamiyatga ega. Oqsillarning chirishi jarayonida ammiak hosil bo'lishi ammonifikatsiya jarayoni deyiladi. Hurmatli talabalar, takrorlayman. Oqsillarning chirishi jarayonida ammiakning hosil bo'lishi ammonifikatsiya jarayoni deyiladi. Chirish jarayoni aerob va anaerob sharoitda boraveradi. Lekin aerob sharoitda tezlashadi. Chirituvchi mikroorganizmlar guruhiga xilma-xil bakteriyalar misol bo'ladi. Anaeroblardan, demak, hurmatli talabalar, sizlar yaxshi bilasizlarki, bular kislorodsiz muhitda yashovchi mikroorganizmlar. Ular tayoqcha shaklida, uzunligi 5-6 nanometr, diametri 0,6-0,8 nanometr bo'lib, peritrix tipda xipchinlangan, spora hosil qiladigan tayoqcha hisoblanadi. Bunday bakteriyalar asosan oqsillarni parchalaydilar. Patogen chirituvchi bakteriyalarga qoqshol kasalligini keltirib chiqaruvchilar misol bo'ladi. Fakultativ anaeroblarga ichak tayoqchasi, demak, insonda eng ko'p uchrovchi bakteriya bu Escherichia coli hisoblanadi va protei tayoqchasi.
Bacillus proteus misol bo'ladi. Bular ham peritrek tipda xipchinlangan, harakatchan bilamiz. Uzunligi 1-3 nanometr, diametri 0,5-1 nanometrgacha bo'ladi. Xo'p, hurmatli talabalar, Sharpishnikov oqsillarning parchalanishi ikki xil yo'l bilan borishini aniqlagan. Birinchisida, aminokislotalar bakteriyalar tanasini tuzilishi uchun sarflanadigan bo'lsa, ikkinchisida aminokislotalardan uglerod manbai sifatida foydalaniladi. Bu jarayonda hosil bo'lgan ortiqcha amid guruhi ammiakka aylanadi yoki ammiak organik kislotalar bilan bog'lanadi. Reaksiya oxirisiga yetmasdan ba'zi kislotalar va spirtlar ham hosil bo'lishi mumkin. Demak, to'proqqa biz qanchalik ko'p ishlov beradigan bo'lsak, u shunchalik unumdor bo'ladi. Endi nitrifikatsiya jarayoni. Bunda ammonifikatsiya jarayonida hosil bo'lgan ammiakning bir qismi o'simliklar tomonidan o'zlashtirilsa, qolgan qismi nitrifikatsiya jarayonida azot kislotasigacha oksidlanadi va buni ham 1889-yilda Vinogradskiy kashf etgan edilar. Birinchi fazada nitrozomonas avlodiga kiruvchi bakteriyalar ishtirok etadi, ikkinchisida nitrobakter avlodiga kiruvchi bakteriyalar ishtirok etadi. Nitrobakteriyalar tuxumsimon shaklda kutaklanuvchi bakteriyalar bo'lib, harakatchan hisoblanadi. Demak, xemosintez jarayonini yaxshi bilamiz. Xo'p, nitrifikatsiyalovchi bakteriyalarning o'sishi va rivojlanishida organik moddalarning ta'siri juda katta denitrifikatsiya jarayonida. Demak, bu jarayon bevosita va bilvosita sodir bo'ladi, chunki nihoyatda xilma-xil jarayonlar natijasida nitratlardan molekulyar azot hosil bo'ladi va bu yana atmosfera havosiga chiqadi. Demak, hurmatli talabalar, azotning tabiatda aylanishida nafaqat o'simliklar, hayvonlar, balki tirik organizmlar hisoblanmish mikroorganizmlar ham ishtirok etadi va buning natijasida doimiy ravishda mikroazotning tabiatda aylanishi sodir bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.